Yangi Damas olasiz, shuni olishingiz bilan qaraysiz, ruli og'ir. Keyin qaraysiz, bunaqangi baloni tiyib qolgan. Mana orqasiga tiyib qolgan, широкий balon qo'ysangiz, orqasiga tegadi. Xuddi shu narsalarga yechim bor. Чётко qilib beramiz, balonlarni oldiga tortib, rullarni yengil qilib beramiz. Bo'lgan jarayonni qo'yamiz, bitta tomosha qilasizlar. Boshlagan mashinamiz tayyor bo'ldi, akalar. Akamiz mashinani yangi ekan, маятник qo'yib berdik. Balonlarni oldiga регулировка qilib berdik. Oldilariga tortib, чётко qilib berdik. Akamiz bitta yurib ko'rib baho beradilar. Birgalikda ko'ramiz, akalar, ketdik. Akamiz yurib keldilar, hozir o'zlaridan bitta so'raymiz o'zgarishlarni. Aka, mashina qalay bo'pti? Ana shu zo'r bo'pti, aka, qo'lingiz dard ko'rmasin. Ma'qulmi axir? Ma'qul, gap yo'q. Tavsiya qilamiz. Kelaverasizlar. Joningiz Zo'r sog' bo'lsin, bo'pti. aka. Bo'ldi, aka. Xo'p, akalar, mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa kelaverasizlar. Zo'rlar qilib beramiz. Чётко bo'ladi. Manzilimiz Qo'qon shahrida. Pastda nomerlar qoldiramiz. Obuna bo'lishni esdan chiqarmaymiz.